Toshkent shahrida davlat tashkilotida ishlaydigan hurmatli ishchilar, prezidentimizni ishonch odamlari, davlat rahbarimiz, sizdan iltimos. Mana men Samarqand viloyati Ishtixon tumani Minglar mahallasi, Minglar qishlog'i o'rta qishloqdan sizga murojaat qilmoqchiman. Bir akamiz bor. Akam nechinchi yil? 84-yil akam bor. Mana bu yengim bo'ladi. 3 nafar farzandi bor. Akam nogiron. Yengim ham nogiron. Nechinchi guruh nogironsiz? Yenge? Akam nechinchi guruh nogironi? 2-chi guruh nogironi. Akamni Malik akam 3ta bolasi bor. Bular yordamga muhtoj. Akam yo'llarga aylangani chiqqanda, uydan zerigib ko'chaga chiqqanda sudurga berib yotib qolyapti, dorilarni vaqtida ichsa ham. Doktor qaramog'iga muhtoj. Hozir mana bu eski uyi, eski cho'pkari uyida sizlarga videoga olyapman, avariyni holatda. Mana yashash sharoitlari, mana yon boshidan imorat qilgan, ustini yopolmagan, ustiga salofan bostirib ustini yopolmay qoldi, ichiga kirolmay qoldi. Yoz oyi kuchi yetkincha tikka qildi, yog'ini qilolmay qoldi. Shu muammolarini sizlarga videoga olib chiqarishga majbur bo'ldik. Bizlarga yordam bersalaringiz, mana shu oilaga yordam bersalaringiz. Akam nogironlik tufayli hech yerda ishlolmaydi. Ko'chalarda sudurga berib yiqilib qolganini men o'z ko'zlarim bilan ko'rganman. Yangam qiynalyapti shu bolasi bilan. Yangam ham nogiron. Bolalariga o'zlariga yordam kerak. Shu uylarini eski maratida turadi, cho'pkari avariyni holatda. Hozir ahvollarini, hovlilarini, uylarini qanday avariyni holatdaligini ko'rsataman. Yangi qurgan uyini qurganlarni ko'rsataman. Ana shu uyiga ko'chib o'tish uchun amaliy yordam berishlaringizni so'rayman. O'zimizni tashkilotlarga bordingiz, yanga nima dedi? Tashkilotlarga yordam beramiz. Hokimiyatga bordingizmi? Bordim. Hokimiyatdagilar yordam beramiz deb kelib, ko'rib, rasmlarga tushib ketdim, lekin sada yo'q ulardan. Yordam tariqasi hech qachon kutmadi. Qaysi oyida eslasizmi? Oktyabr oylari deb. Adashmasam, oktyabr oylari. Nima-nima beramiz deb yordam so'raganingizda nima-nima beramiz uyingizga, jihozlarga dedi. 30 ta shipper beramiz dedi, qanchadir bola beramiz, boshqa narsa berolmaymiz dedi. Shu faqat. Lekin shundan beri, shu oydan beri, hozirgi yanvar oyigacha sizga hech qanday yordam bo'lgan yo'qmi? 2021 yildan beri, shundan beri 2022 ham o'tmasdan sada yo'q. Yordam. Mahalla raisi ham xabardormi sizda oilaviy muhitingizdan, akamni shu holatidan xabardormi? Xabardor, hammasi xabardor. Endi mana hozir sizlarga oilaviy sharoitini ko'rsataman. Aka yonbosh bo'lsangiz, sizni haqiqatdan nogironligingizni ko'rsin. Davlat rahbarimiz yordamga chog'lansin. Ishlolmasligingizga ko'rib ishonch hosil qilsin. O'zimizdagilar siz haqlaringizga ma'lumot bermadi. Yordam qo'lini cho'zmadi. Endi bizlar yuqoridan yordam so'raymiz. Mana bu oilaviy sharoiti, hozirgi turayotgan uyi, cho'pkari uy, avariyni holatda. Mana mana hozir tashqarilarni ham sizga ko'rsataman. Mana avariyni holatda shunday sharoitda yashaydi. Akam bolalari ham juda kasal bo'ladi, slabiy. Mana uylari juda xaroba. Yangi imorat qildi, ko'chib o'talmadi. Mahalla tomonidan, hokimiyat tomonidan hech qanday yordam bo'lgani yo'q. Mana oilaviy sharoiti, mana. Mana cho'pkari uy. Bu uy yo'q. Bu mana shu videomizning davomi. Mana hech qanday mana yordam bo'lgani yo'q. 2021 yil oktyabr oyi kelib, hokimiyatdan odam yordam qilamiz, 30 ta shipper beramiz. Ustini mayli yopishga 30tagina shipper beramiz, strepilar beramiz nechtadir degan, lekin shu ham yo'q. Mana ahvol. Kiralgan yo'q, devorlari ko'p joyi yuvilib ketgan, orqalari zax tortib. Yomg'ir o'tib, havo o'tib. Yordam qilingizlar, nazoratga olib o'rganib yordam qilingizlar. Mana yangam o'zi
Nima deysiz, yenga yordam qilsinmi? Yordam qilsam, ko'zidan kelsa bolajon ma'lum uchun, kujim uchun, o'zim uchun. Qaynona qaynatam qarib qolgan, kuchi shunday yetdi qaynona qaynatamni. Ustini yopolmay qoldi, qaynonamning ko'zini aytib qilish kerak. Daymimizdan bitta ko'zi ko'rmay qolgan. Qaynatamim qari, bir pensiya bo'ladigan bo'lsa bo'lardi. Ukaldan sizdan ortmaydi, tamaqdan ortmaydi. Sizlerden iltimos qilaman, qo'llaringizni kesa yordam bering. Kuch. Ustini yopishga, sharoitni berishga. Kuch bo'chimga yordam beringizlar. Yordam beringizlar, iltimos. Mana shu ahvol. Davlat rahbarimiz saylangandan buyon hech qanday ancha Samarqand viloyati Ishtixon tumanini Minglar degan o'rta qishloq qishlog'ida hech qanday o'zgarish, xalqni dardi bilan yashaydigan tashkilot yo'q. Mahalla raisiga boramiz, hech qanday yordam qila olmaydi. Mana bu ko'chamiz. Ko'chamiz ahvoli bu. Yomg'ir yoqsa, qor yoqsa, umuman bizlar chiqa olmaymiz. Ko'chaga chiqa olmaymiz, loyga botib qolamiz. Na tosh yoy to'kilgan, na asfalt qilingan. Mana shu ora ko'cha yo'llar jovlik, hamma joyi loy, ko'chada yura olmaydi. Bolalar mana shu ko'chada maktabga boradi. Mana bu ko'chada na maktabga boradi, loy. Hatto tosh ham yoyilmagan, asfalt qilinmagan shunday ko'chalarimiz loy, maktabga bolalar loyga botib borib keladi. Yiqiliblar tushib qaytib kelar maktabga bormay usti shalab bor loy bo'lib. Yordam beringizlar, iltimos sizlardan. Nazoratga olib yordam beringizlar. Iltimos qilib qolamiz sizlardan.